Assalomu alaykum, aziz obunachilar. O'g'lim Muhammad Fatih, 4 yosh. Shikoyatimiz burundan yaxshi nafas ololmaslik va biroz o'ng quloqda eshitish pasayishi edi. Man o'zim лор vrachman. Tekshirib ko'rganimda adenoid vegetatsiyasi 3-daraja va o'ng quloqda parda orqasi suyuqlik aniqlandi va biz adenoid olish rejalashtirdik. Mana hozir operatsiyani ko'rdinglar. Burunda go'shtini og'iz orqali endoskop yordamida kirib, shaver yordamida olindi va o'ng quloqni yo'qotib tashladik. Va mana holati сразу operatsiyadan keyin uyg'ondi. Muhammad Fatih, uyga ketamizmi? Ko'rdinglar, ko'p ota ona qo'rqishadi, operatsiya bo'ladimi, narkoz oladimi? Qarang, o'ziga ham keldi, narkoz oladimi, operatsiya bo'ladimi, kichkinaku deydi. Yo'q, u yoshiga mos qilib narkoz berishadi, o'shaning uchun bundan qo'rqish kerak emas. Mana hozir qilindi, yarim soat davom etdi va operatsiya tugaganiga 15 minut bo'ldi. Mana 15 minutda o'ziga kelib, sal uyqusi kelyapti. Uxlash kerak biroz operatsiyadan keyin, o'shanda yaxshi uyg'onadi bemor. Mana, alhamdulillah, operatsiyani o'tkazib oldik. O'zim лор vrach bo'lganim uchun ota sifatida mas'uliyatni bo'ynimga olib operatsiyani qildim, qila oldim. Biroz hayajon bo'ldi, biroz, nima deydi, bolasiga achinadiyu, shunaqa holat bo'ldi, lekin alhamdulillah, uddaladik buni va mana amalga oshirib, mana holatidamiz hozir. 3-4 soatdan keyin javob beramiz va ketamiz. Kuningiz xayrli o'tsin, salomat bo'ling.